Nevara orzusida yurgan ota-onalar, ayniqsa qaynonalar bu videoni oxirigacha ko'rishni tavsiya qilamiz. Hurmatli qaynonalar, agarda keliningizda 2-3 martalab davolanish jarayonida farzand ko'rishida natijalar bo'lmayotgan bo'lsa, biz sizlarga quyidagilarni tavsiya qilamiz. Bunaqa paytda albatta o'g'lingizni ham urolog androlog ko'rigiga olib borib, barcha tekshiruvdan o'tkazilishini shart deb hisoblaymiz. Bu kasalliklarda kelib chiqishida asosan 50% ayollarga xos bo'lgan kasalliklar, 50% erkaklarda bo'ladigan kasalliklar hisobiga bepushtlik kelib chiqadi. Yanada aniqroq aytsam, er-xotin birgalikda tekshiruvlardan o'tib, kerakli muolajalar olishi zarur. Hurmatli qaynonalar, o'g'lingizdan nevara ko'rishni xohlasangiz, o'g'lingizni urolog androlog shifokoriga olib borishda tashabbus ko'rsating.